Kimda shunaqa holat bo'lgan? Klient keldingiz, realni xarid qilmoqchisiz-da. Sizga sotuvchi aytdi, "Aka, olaman desangiz kiyib ko'ring", deydi. Oladigan odam bo'la turib ham olmaydigan deb chiqib ketgansiz. Kimda shunaqa bo'lgan? Bir kuni o'g'limga o'yinchoq olib bermoqchiman. Kirdim. O'yinchoq do'koni. Men aytdim, "Dron olib bermoqchiman, dron uchadigan." "Nech pul?" dedim, "Falon pul" dedi. "Bo'pti" dedim. "Oling bitta ishlatib ko'raylik." "Aka" dedi, "oladigan bo'lsangiz ochamiz" dedi. "Bo'pti, olaman" dedim. "Yo'q, bo'lmasa oling, keyin ochamiz" dedi. Men aytdim, "A, olsam u ishlamasa-chi?" "Yo'q, unaqa bo'lmaydi bizda" dedi. "A, bo'pti, unaqa bo'lmaydigan bo'lsa, men ham pulim bor" dedim, "mana. Sen agar ishlatib bersang, pulni beraman" dedi. "Aka, yo'q, bizda unaqa yo'q, bizda" dedi, "agar olaman desangiz, ochib beramiz" dedi. Xulos, juda ham bir tushunmovchilik bo'ldi. Men aytdim, "Mana pulim" dedim, "realni olmoqchiman" dedim. "A, bu bilmayman men qanaqa ishlashini buni. Menga ishlatib ko'rsat. Ishlamasa-chi bu" desam dedim. "Yo'q, aka, bizda ishlaydi bu" dedi. "Ha, bo'pti, ishlaydigan bo'lsa, mana pul" dedim. "Birinchi ishlatib ko'r, keyin pulni beraman." Bir amallab ko'ndirdim, zo'rg'a ko'ndirdim. Prosta boshqa vaqtim yo'q edi boshqa joyga aylanishga. Bo'lmasa, deb boshqa joydan olishim mumkin edi. Keyin nima bo'ldi? Keyin shuni ochdi. "Ishlataman" dedi, "ishlamasa bo'ladimi?" Aytdim, "ajab bo'pti" dedim. Olmasdan chiqib ketdim keyin. Yana mandan xafa bo'lyapti. "Nimaga ochdirdingiz" demoqchi-da endi. "Ha, ishlamaydigan narsaga pul to'lamayman-ku, to'g'rimi yo'qmi?" Nima uchun unaqa bo'ladi? Chunki noto'g'ri fikrlayapti. Sotuvchi noto'g'ri fikrlayapti. Rahbar unga noto'g'ri fikrni miyasiga qo'yib qo'ygan. Sotuvni turklardan, xitoyliklardan o'rganinglar. Xitoylik sizga bir nimadir sotishdan oldin shunchalik bir chora tadbirlarni qiladiki, zavodiga aylantiradi, mashinaga nimadir qiladi, yediradi, ichiradi, aylantiradi. Shunday holatga keltiradiki, siz olmasdan ilojingiz yo'q-da. Bir kuni Xitoyda bo'lganimizda choy sotib olmoqchi bo'ldik-da endi. Kirdik choy do'koniga. Choy do'koniga kirganimizda "choy nech pul" deganimizdan keyin "o'tir" dedi. Ya'ni hammamizni o'tirg'izdi. 20 minut bizga choy ichirdi. Bunisidan ichirdi, bunisidan ichirdi, bunisidan. Har xil choylardan ichganimizdan keyin tochini o'sha olmasdan ilojimiz qolmadi. Biz hozir narxlarni bir qanday o'ynatamiz deyotgandik-da, men aytdim, "nech pul bu choying?" "Falon pul, qimmat desang arzoni ham bor" deydi. Ya'ni arzonlashtira olmadik biron bir choyni. O'zi xohlagan narxda xohlagan choyni qaruvchi sotdi bizga. Hammamiz xarid qildik. Sababi ular savdo qadamlarini yaxshi biladi. Klientga olishdan oldin berish kerakligini chotki biladi. Va ular bir martalik sdelka emas, klientni umrbod klient aylantirishni o'ylaydi. Bir martalik xarid emas, doimiy xaridni o'ylaydi. To'g'ri, o'ylamaydiganlar ham albatta bor. Aqlli tadbirkor, aqlli sotuvchi shunaqa haqida o'ylaydi. Endi qaranglar, olishdan oldin ber prinsipini butun dunyo ishlatadi. Buni hatto bozordagi kampir ham biladi, olma sotadigan kampir. "Bitta yeb ko'ring bolam" deydi birani. Yeb ko'rganingizdan keyin ta'mini prob qilib ko'rdingiz, ma'qul ma'qulmasligini aniqladingiz, olish olmasligini primerni o'sha bilib oldingiz. O'sha asosda dalshi keyin xarid qilishingiz mumkin.